G'arbdan esyapti shamol, o'rasang bo'lmaydimi ro'mol? Voy, ayb qildirmang, xo'pmi? O'zingizda qani do'ppi? Asabga tegma, xotin, qarib bo'lib qolding, o'tin. Ay, siz ham ja yoshmassiz, oldingiday qalam qoshmassiz. Dada, tepgan to'pi songa tegdi, bo'ydoqchilik jonga tegdi. Qo'ling buncha shilingan. Menimcha, bitta joyga 5 marta urilgan. Qalbimda tug'ildi tug'yon, devorni urib qildim vayron. Devorni qilma vayron, seni ham uylantiramiz, Mavlon. E, Qodir aka, gaz pulini to'laysizmi? U osilib turgan nimasimi? Avval salom beradi, keyin kirib keladi. Salom bergim kelmadi, birinchi gapim yemadi. Ha, o'tiribsizlarmi mansiz? Nima ekansiz? Sen ko'p gapni urma. Sen boshqa urma, devorni. O'g'lingizni muncha turqi so'q. Chochi ham bir makiyon tovuq. E, meni o'g'lim eng zo'ri, sevgidan kuygan chiya bo'ri. Devoringiz nurab qopti, uylaringiz ham sal chirib qopti. Gapingda jon bor, tomiringda qon bor. Qarang, suvdan ham qarz bor hali. Nima ekansiz, Qodir ami? Shu gapingga tayog'im, basharangga ayag'im. Patinkadan ko'z ko'karmaydi. Gazni isrof qilgan xalq kosasi oqarmaydi.